biz oldingi bayonotimizdan ham o'qiganmiz, o'sha sampin o'sha sanitariya qoidalariga asosan eng kam iste'mol me'yori belgilangan o'simlik yog'ini unga asosan bizda 350 ming tonna talab etiladi. Eng kam me'yor. O'tgan yilda 450 ming najot olib kirilgan, iste'mol qilingan. Bu yilda esa birinchi choragda 56 ming tonna import qilingan bo'lib, o'tgan yilga nisbatan 3,5 ming tonnaga ziyod olib kirilgan. 17% ga ziyod moy olib kirilgan. Bu degani masalan bizda moy yetarli. Bu birinchi masala. Ikkinchi masala hukumatimiz tomonidan tegishli choralar ko'rilish natijasida bugungi kunda barcha respublikamiz dehqon bozorlarida o'sha arzon narxdagi o'simlik yog' mahsulotlari savdosi, chakana savdosi yo'lga qo'yilgan. O'sha elga xizmat sinoqalari tashkil etilgan bo'lib 16 ming, 12 ming yana paxta yog'i masalan 16 ming so'mga, 15 ming so'mga masalan o'simlik kunga boqar yog'i bugunga realizatsiya qilib kelinmoqda. Hozir aytib o'tganlarda bu masalan iste'molchilarni bu sifatsiz mahsulot olishga yetaklaydi yoki majbur qiladi degan narsa bunga men qo'shilmayman. Chunki bu qo'shilasizmi, qo'shilmaysizmi? Bu bor haqiqat. Endi bu masalan o'tgan holati bo'yicha bozorga boringda, u aholini bozorga chiqib ketayotgan paytda uyiga yog' olish kerak, boshqa oziq-ovqat mahsulotini olish kerak, nozik-ovqat mahsulotlari xarid qilish kerak. U baribir o'sha narsa kerak kundalik. Yo'q, bu narsa bugungacha aniqlanmagan-da bunaqa holat. Yo'q, aniqlanmagan. Sizlar tomonidan aniqlanmagan bo'lishi mumkin, lekin federatsiyani fikricha bu ya bu fikrda bu ham sizda aniq asos yo'q. To'g'ri, bitta narsa. Mana siz aytyapsiz, bozorlarda arzonlashtirilgan yog' sotilyapti deyapsiz. A bu to'yintira olyapsizmi? Yo'q. Chunki to'yintira olamiz. Yo'q, kechirib qo'yasiz. Men shaxsan o'zim Chorsu bozorida o'tiraman. Bir soatda tugaydi mahsulot. Bitta shu rast bir soatda tugaydi. Odamlar janjal qilib keladi. Nimaga siz o'tirmaysiz shu yerda? Nimaga o'tirishingiz kerak? Odamlar masalan, bitta narsa, buni mana shu yoz siz bilan o'tirgan bizning jonli muloqotimizni aholi ommaviy axborot vositalari orqali odamlar ko'ryapti. Nima kerak bu odamlar bilib turibdi-ku, bozorga tushib shu narsani ola olmayotgan bilib turibdi, siz o'tirib, yo, hammasi zo'r deganingiz bilan ertaga ishonmaydi bizga. Odamlarni iste'mol madaniyatini ham oshirishimiz kerak. Masalan, odamlar uyiga masalan 5 litr yog' bo'lib turib, yana borib o'chin navbatda turib olyapti-da. Yo'q, boshqa masala. Ichki bu tangani kech tarafi yana bitta narsa. Siz aytayotgan masala, xohlaysizmi, xohlamaysizmi? Mana bitta narsa. Qo'lingizda 1 million so'm bor. Bozorga bor, mana oziq-ovqat mahsulot emas, kiyim kechakni oling. Majbursiz ishga olishga kiyishingiz kerak. O'sha 1 millionga yo'q, ko'ylak olasiz, kostyum shim olasiz, tufli olasiz va hokazo. Odam ham shunaqa, borgandan keyin o'sha siz faqat o'ylamang, aholimiz hammasi xarid qobiliyati zo'r deb. Kambag'al oilalar bor. Umuman kecha aytyapti, men nogironlik nafaqasini olaman 350 ming qanchadir. Yo'q, shuncha bo'lsa men qanday yetkaza olaman deydi. Un olmasa, boshqa olmasa, siz faqat Toshkent shahar miqyosida olmang. Siz chekka joyga boring, bozorlar, chekka hududlarda men moyjivozda ishlab chiqarayotgan yog'larni ko'rganim uchun, o'sha qop qorib turib, yashirib sotayotganligi uchun guvohi bo'lganim uchun men shu narsani aytyapman. Bu sizga bu o'sha paytda o'sha hududiy departament, prokuratura organlari bilan tezkor chora ko'rib, bu bartaraf qilingan bu narsalar. Lekin borda bu narsa. Buni yashirib bo'lmaydi bu narsa.